Xotin, tinchlikmi? Qayerda yuribsiz? Soat necha bo'ldi? Soat ha, endi 2 bo'ldi-yu, xotin. 2 kundan beri qayerda yuribsiz? 2 kundan beri o'rtoqlarim bilan ko'chada yurdik. Nima nimasi yomon? Boring ko'chaga chiqib keting, kirgizmayman uyga sizni. Va uyga ko'chada yotaman. Ko'chada yotasiz. O'zingga qara, lekin ko'chada o'rtoqlarim hali ketgani yo'q, ketsam ketaraman, bo'p, sog' bo'l. To'xtang. Sizga rahmim keldi. Xo'p. Bitta topishmoq aytaman. Topsangiz uyga kirgizaman, bo'lmasam yo'q. Topishmog'i osonroqmi? Oson. Ayt. Botqolikda yuradi. Xo'p. Sakrab-sakrab vaq-vaq qilib yuradi. Xo'p. Boshqur oxiri baqa. Botqolikda yuradi, sakrab-sakrab. Nechta oyog'i bor? 4 oyog'i bor. 4 oyog'i bo'lsa, sigir bo'lsa kerak-da, sigir botqolikda. Topolmagan bo'lsam ketaveraman. Topdingiz, to'xtang, kiring. Topdingiz. Topdim. Lo'li kelyapti, qoch. Men ham lo'liman. Nimaga qochaman? Ha, yana, yana. Ha, ha, mani xotinim hozir tug'adi. Mani xotinim hozir tug'adi. Qaysi manzil? Yo'q, ketmayapti. Yo'q, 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 yo'q. Ket. Ketmayapti. Yo'q, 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 yo'q. Ketmadi. Bu nimasi? Dada? O'g'lim? Yoshligimda yonimda bo'lmadingiz. Lekin man Huawei 20P Lite olishingiz kerak edi. Eng tez ishlaydigan telefon bu. Bu cho'chqacha oddiy cho'chqacha emas edi. Bu juda ham ayyor cho'chqacha edi. Keyin u ko'chaga chiqqim kelyapti. Chiqding-ku, ana kuni chiqding-ku. To'kkani chiqdi. Ketadi 2 oyda bir marta chiqqaning. Ba'zilarning xotini umuman chiqmaydi. Ochura, nappa o'yna. Nappa? Bosaman, bosaman hali. Nappa gulim, nappa-yu. Va bilat. Boshqatdan so'kinma. Boshqatdan och, so'kinma. Montaj qila olmaymiz. Qirqib tashlayman. Boshqatdan, boshqatdan. Boshqatdan oching. Boshqatdan och. Oy, oy. To'xtanglar, boshqatdan. Zirapchadan chiqdi deb. Afsus. Super ketib boryapti. Boshqatdan, boshqatdan ochsin. Yo'q, qolsin. Qolsinmi? Qolsin. Osmondan bir qop tushdi, tanga pangasi bilan. Tojikiston va O'zbekiston yigitlarini sevaman, pochcha-mochchasi bilan. Ne qoyili. Ana. Ana. Qarasa chaliymi, chalmaymi deb, ha? Hozir Asror aka mana shunaqa TikToklarda sho'rvingdan tatib ko'rsam bo'ladimi? Tatib ko'rmoqchisan? Sho'rvamimi? Ha. Yebam bo'lib qopti. Sanjalab molxonada tug'ilganmisan? Ey, bu g'irtmi? Mana biz hozir ketdi. Ketdi. Bumerang emas bu, videoga olman. Ha, videomi? Ha, video. Videoga bumerang qilyapmiz-da. Ket. Doni? Prorab pulni olibdi, oylikni bermas ekanmi? Oylik mayli, prorab hozir odam tanimayapti. Yo'q, ko'tarilib ketganmi? Qayerga ko'tarilib ketadi? Komada yotibdi, kecha Abduqappor boshiga kafil tashlab yuborgan. Друзья рядом, душа кайфуй. Вокруг красотки взглядом колдуй. Yirtasan hozir borki, yirtasan shuni hozir.